jiyanlarim ichida sen boshqachasan. Rahmat og'a, rahmat, salom. Sanda yurak boshqacha. Umring zobirsin. Ye, o'zim mana shundayligingdan o'zim mana shu yelkalarimni opichlab bog'chalarga olib borib kelganman. Ey jiyan, esimda bordi aytib qo'yayda. Endi vaqt o'tyapti, kun o'tyapti. Yoshimiz katta bo'lyapti. Ba'zan shu ezmalik qilib, bitta gapni ikki marta gapirib, undoq bir asabimga tegib qolaman. Ba'zi paytda odamlarni g'ibat qilib, bo'lar bo'lmas gaplar gapirib qo'yaman. Shunda bir mendan voz kechib yormagin o'shanda. Xo'pmi? Yo'q. Eng yaxshi ko'rgan jiyanim sansan. Jiyanlarning ichida ey, boshqachasan. Sanda yurak boshqacha. Endi esimda bordi aytib qo'yayda. Endi mana vaqt o'tyapti, kun o'tyapti. Odam nima deydi? Hayolim qochib ketibdi, gapni takror-takror gapiradigan odatim bo'lib qoladi. Mana asabinga tegib qolsam, a? Ezmalik qilmay, odamlarni g'ibat qilib qolishim bor. Mendan voz kechib yormaysanmi? Yo'q, yo'q, nimaga? Ey, seni juda yaxshi ko'rardim lekin. Mashindayligingni o'zim katta qilganman. Mana shu yelkalarimni opichlab bog'chaga olib borardim. Sochlarim qo'ng'iroq edi. Qara, esimda bordi aytib qo'yay. Endi yosh o'tyapti, kun o'tyapti. Mana bu odam bitta gapni ikki marta qaytarib, bular bo'lmas gaplari gapirib, asabingga tegib qo'ysam, jiyanim, mendan voz kechib yormagin yana. Yo'q, yo'q. Tog'a, ishonasizmi yo'qmi? Men hozir ham chidamli bo'lib o'tiribman. Hozir ham chidab o'tiribman. Hozir ham sabr qilib o'tiribman, tog'a. Rahmat jiyanim. Rahmat. Esimda bordi aytib qo'yay. Bo'pti tog'a, yuring uyda aytasiz. Ichida eng yaxshi ko'rganim sensan. Bilaman tog'a. Uzoqdan yugurib kelarding. Hozir ham yugurishamizmi? Ketdik tog'a. Jiyanim. Jiyan.